Ish jarayonidan stories qo'yyapman. O'zi ertalabdan vaqt bo'lmadi, non stop rejim. Bu qizimiz mana Navoiydanda tashrif buyurganlar. Смотрите, девочки, shunaqa жалоба bilan kelyaptilar. Necha oy davomida? Dekabrdan berimi? Yanvar boshidan beri. Ana, yanvar boshidan beri bu qizimizda qon ketgan va qon ketganini sababini to'g'ri topishmasdan turib, qaranglar, nimalar назначить qilishgan: Megacef katta дозировка da, 750 milligrammlidan, orqasidan Zitmak ketyapti, orqasidan ketyapti bu yog'iga mana уже Ditsinon ketyapti, Rigividon ketyapti. Ko'ryapsizlarmi, gormon preparatlari. Bu nima keragi bor, qizlar, на самом деле? И mana bu yerda beryapti киста обоих яичников. Biza qizimizni hozir вагинальный tekshiruvda ko'rdik. Mana bu ko'rayotganinglar truba, shamollagan truba va hech qanaqa bizani bachadonlarimizda nima yo'q, tuxumdon.